Bu siz bilgan CT5 yoki CT5 ning V seriyasi emas. Bu Cadillac oilasining eng tezkor va eng ekskluzivli yengil sedani hisoblanadi. Bu super sedanimiz uchun ikki xil turdagi uzatmalar qutisi taqdim qilinadi. Birinchisi mexanika 6 pog'onali, ikkinchisi esa avtomat 10 pog'onali va eksklyuziv tarzda faqatgina RVD bo'lib ishlab chiqariladi. Va eng qiziq ikkita jihatdan birinchisi 602 litrli supercharged kompressorli bo'ladi. V-образный 8 silindrga 668 ot kuchi, 893 newton metrni siz uchun taqdim qiladi va 0 dan 100 gacha bor yo'g'i 3.4 sekund sarf qilishi mumkin. Shahar ichi va shahar tashqarisida mix holatda 20 litrgacha xarajat qilishi mumkin. Interyer esa hashamatli V seriyaning atmosferasini taqdim qiladi. Panorama tom, premialniy akustika, massaj, ventilyatsiyalar va hokazo. Narxi esa har doimgidek bor yo'g'i 139 900 AQSh dollari bo'ladi.